Bu hayotda men erişgan muvaffaqiyatlar kechagi qarorlarimga bog'liq. Ishonib tashlangan har bir qadam bilan men marraga yaqinlashaman. Natija yaqin yoki uzoq. Buni ahamiyati yo'q. Muhimi unga erishish. Va men shu yo'ldaman. Hayot yo'limdagi eng to'g'ri qaror bilan muvaffaqiyat kalitini qo'lga kiritdim. Bu kalit barchamizda bor. Qaror qabul qilishdan qo'rqmang. Orzular amalga oshishi kerak. Jamshid, Sherzod, Vodkey, casting director. Bor berishdi, barcha gap yo'q, hamma-hammaga. Test bo'lib qoldi, yangi klip, vatan haqida, vatan himoyachilari, vatan qahramonlari uchun qiziqarli. Inshaalloh, yaxshi.